aytishicha, onang shu yerda. Saylovdan keyingi namoyishlarda ushlangan qizning onasi qamoqxona tashqarisida qizini chaqirdi. Настя! Я тебя люблю! Настя, men seni yaxshi ko'raman. Kecha chaqirganimda qizim javob bergandi. Lekin menga aytishdi, ovozini chiqargani uchun qizimni u yerda jazolashlar mumkin ekan. Shuning uchun bugun jimman. Ona militsiya zo'ravonligidan qo'rquvda. Bir odam militsiya xonada, yana biri to'qnashuvlarda o'ldi. Namoyishchilar Lukashenkoning 6-chi marta prezident etib saylanganidan norozilar. Saylov natijalari soxtalashtirildi deyishadi ular. Qo'rqayapmiz, lekin nima ham qilardik? Biz tajovuzkor bo'lmayapmiz-ku. Biz o'z ovoziga ega ayollar tinch turibmiz. Hibsdan qo'rqayapmiz. Ammo bizni tinglashlarini xohlaymiz. Axir bu oson-ku. Belarusdagi namoyishlarda 6000 dan ziyod odam hibsga olindi. Buni BMT xalqaro inson huquqlarining aniq buzilishi deb atadi. Norozilik payti jurnalistlarga hujum qilindi. Shuni dastlabki qaramasdan Tixanovskaya atigi 10% ovoz to'plagani aytildi. Qisqa vaqt ushlangani ortidan u Litvaga ketishga majbur bo'ldi. Вы знаете, o'ylagandimki, kompaniya meni po'lat deb topladi va shunday kuch berdiki, hamma narsaga chiday olaman. Lekin men hamon o'sha ojiza ayol ekanman. Bo'layotgan narsalar bir inson umriga arzimaydi. Biz uchun eng muhimi bolalarimiz. Наверное, я так и осталась той слабой женщиной. Ни одна жизнь не стоит того, что сейчас происходит. Я дети это самое важное, что есть в нашей жизни.